Assalomu alaykum birodarlar. Mana men bo'lsa 3 yil bo'ladi mana shu qabristonga yashayman. Sharoitim yo'qligidan har rahmat sizlarga. Mana 3 yarim pul yorgan ekansizlar. Mana dokument hujjatlarim yo'q edi, hujjatlarimni to'g'irladim. Men bo'lsa shu Abdullayev Said Jumayevich Sherif Paxtotga tug'ilganman. Sharoitim yo'qligidan mana qabristonga kelib yashayman. Mana imkoniyat bo'lsa mana sharoitimni ko'rsalaringiz birodarlar. Mana shunda joyga yashayman, bir xonagina uyga. Na sharoitim bor, na narsa. Mana bu yerga maydagina oshxona chaqirganman. Mana bu yerga mana yoqqa qozon tovog'im, mana sizni kamgina temir bilan yopib qo'yganman. Mana yerlardan havo tomadi, narsa qiladi. Mana bu uyga bir xonaga qapqorong tong, mana kamgina forchaga qo'yganman. Bu nimaga sharoitim, yana 2 kun bo'lib pechga qo'ydim. Pechka bo'lsa sovuq, tagi beton bo'lib yotibdi. Shu bir xona uyga yordam bersalar, aka ukalar, sizlardan iltimos, sharoitimni to'g'irlab bersalaringiz. Mana oldimga bo'lsa mana bu yerda katta bitta chinor bor, chinor bo'lsa qatarib ketgan. Buyog'i bo'lsa sharoit yo'q, mana bir joyga ham oshxona ham nima. Assalomu alaykum, bardunum hatmani gokmet bizi bu dar qabriston faq qaro dorim dar shahri qursun zoda pasyolka paxta bot arinke chorumu maktab emce qabristoni urusu megan emce qabristona ya oylu emce zindagi mekna pozisyon kukunemade emce sharoj biad vazmin bedaz bana hemen kubacha yani qaro ulkona ba zindagi doran qapoşta tagi çin orda ulas Bu defa video kadagi bu değil mi? Videora bisyon kastım oşa kadas ve ama tamika padişek daran. Se hazır ise hesap sunu karif bu camşı da seyir taş kusman olur bile gibi das. Dehat rahmat da çömika padişek da. Bu nigo güne de hozi bu iltimos kadar kaca onu kama kaka yordam kuyen megan. Hozi oma deyim. Ona ne duran? Çan ses oşu karibi cezindegi duran. Kama kaka pulcağım kuyen megan. Aqlan yap onacha ne baro zindagi sharoit yan bazmi baro hamid va megunki bacho imkon kas imkon dora yordam imkon doshta bosha yordam kuna agar bacho yo'q kine imkon doshta bosha yordam kine kas imkon na dora ya like azetni bisor kas tomosha kuna da yordam kuna di oyla ba ma Ben minnon durum hami ka yordam kart. Yakın video dide bacho yordam kara gibi. Şeroz bir had bazmin ay. Ona ne duran? Ya gider duran ya o oylaş kapanca zindagi ne kan? Ulas hami kabir sonu ses olsun zindagi duran. Bacho imkon doşta boşu. İnşallah yordam kine. İyi oyla ba yordam kine ki. İnşallah savun meşallah. Ya like zirkini. Kamitere ya navise fikir tuma fikir durin ama da kamitere navise bunu ya akala ne ya hona cha ya hona kine mega bari zindagi çaro it na duran bura hemi karta numeru şu numeru telefon şirketi navise mi bunu hatma ama şu kine imkon kadar rahmat salman başlayın
Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz kuzatuvchilari. Hamisha bor bo'linglar, sog' bo'linglar. Juda qiyin nimaga qo'l sharoitga qo'ygan oilani bugun xabar olishga kelgandik. Ancha deb iltimos qilgan uchun biz shu yerga bugun mehmondamiz. Bu qabriston Tursunzada shahar, Paxtabot posyolka 4-o'kta maktab tarafidan kirib keladigan bir qabriston bu mana shu yerga. O'rsan qabristoni. Mana shu yerga qiynalgan bir oila bir farzandi bilan, ayoli bilan bir akaxonimiz yashaydi. Ham shu yerga qarovullik qiladi, ham nima qiladi, yashaydi. Uy joy sharoiti umuman yo'q. Sharoit yo'q. Absolyutno yo'q. Juda qiynalgan oila. Mana shu oilaga katta bir yordam kerak. Hatyabi o'zmi, ko'pmi qo'llaringizni kelsa, birinchi o'rin like bosinglar, kommentariy ham bomba qilinglarki ko'pchilik ko'rsin. Buni savob ajri inshaalloh jannatda sizni qasr kutmoqda. Shu qasrni qurishga birga harakat qilaylik. Mana shu qabriston ko'rib turganlaring, qabriston. Mana shu yerga mayitlar yotadi. Bizni, sizni bizni oxirgi manzilimiz bo'lmoq qabriston. Shu yerda birodarlar, shu yer qabriston. Shular shu yerga o'zi yashashadi qabristonga. Sizni biz divan ustiga, ko'rpachamizga yotamiz, lekin bular juda qiynalgan. Hozir mana shu yerga kirishib ko'rsam, hali qish, oldinga qish turibdi. Bu qishni g'amini endi inshaalloh Alloh hamma narsani ko'rib turguchi, Alloh biron joyga boshqaradi, lekin juda yordamlaringiz juda zarur. Sharoitlarni bafurja tomosha qilasiz. Hozir suhbat o'tkazdik, bir ko'rasiz. Karta nomer yozib qo'yaman, telefon nomerlar telefon qilib imkonlaring bo'lsa xabar olasizlar. Mana qo'llaringizni keyin kim qancha yordam qilsa, yordam qilasiz degan umiddamiz. Ko'p karta nomerlari bor. Shu nomer telefoniga telefon qilasizlar. Shu karta nomer yozib qo'yganman. Men bu qo'ldagi telefon nomerlarini ham oldim. Telefon qilasizlar, kartaga pulni o'tkazasizlar inshaalloh. Imkon qadar kim kuchi yetgancha, kuchi yetmagan bitta duoda bo'lasizlar yoki bitta like bosib burun tanishlarga jo'natib qo'ysalaring, ya'ni ko'pchilik ko'radi va shu narsani shu videoni oldinga borishiga sababchi bo'lasizlar inshaalloh xudo xolasa. Shuni qo'ldan bermaysa degan umiddaman. Shu videoni tomosha qilingiz hozir. Assalomu alaykum birodarlar. Mana va qabristonga ziyor bo'l, qabristonga avtobotkar, uy joyim yo'q, narsam yo'q. Bitta go'zaki mana qiynalib mana qabristonga o'tiribman. Boradigan joyim yo'q, yordam beringlar uy joy qilishga. Hech imkoniyatim yo'q. Na otam, na onam, na ukalarim, oilalarim yo'q. Birodarlar, menga shu uy joyga yordam beringlar, uy joy qilay. Sharoitga hech nimam yo'q, mana ish joyi yo'q, narsa yo'q, ishlayman, oylik yo'q, narsa yo'q, qiynalib yotibman, sharoitim yo'q, birodarlar. Bir yordam beringlar menga, video qilishga. Mana qabristonga diyor bu, qabristonga mana o'rzar, qabristonga daraxtzorga tozalayman, narsa qilaman, yerga shupurib tozalab o'tiraman, imkoniyat bo'lsa mana shu biron joydan bir xona bo'lsa ham uy joy qilib olay, mana go'damga mana shu 3 oy 4 oydan beri mana qabristonga o'tiraman. Oldin ham sherikka o'tirib tozalab o'tirardim. Mana hozir sharoitim yana yo'qligida mana shu yerga kelib muhtoj bo'lib o'tiraman. Mana shu qizim shu yerga tug'ilgan, mana shu qabristonga
o'tirganimga mana shu qizcham bo'lgan mana hozir 2 yoshar bo'ldi, na uy joy, na dokumenti bor, na narsasi bor, unga imkoniyati yetmayapti. Qanday qilishim bilmayman, og'aylar, sizlar yordam beringlar, uy joy qilay. Pasportlari yo'qolgan, pasportlarni yo'qotgan mana narsa bo'lganmiz, mana shunday nimaga qisilib o'tiribmiz. Sizlar yordam beringlar, birodarlar. Birodarlar, mana shu yerga qiynalganimdan dak majburligimdan mana shu yerga o'tiribman. Endi og'aylar, hammalaring yordam beringizlar, shu o'zimga o'zim tiklab olayin, o'zimni o'zim nima qilay, mana go'dagimga qiyin bo'lmasin. Mana oilamni dokumenti, metrikalari hammasi yo'qolgan, mana dokument qila olmayman. Hozir bironta sharoitim yo'q. Kuchim yetmaydi, mana topganim misol 1 so'm, 2 so'm bilan hech ro'zg'or olib bora olmayman. Yordam beringlar, og'aylar, birodarlar, yordam beringizlar menga. Hozir shu xonada mana shu qabrsonga yashaydigan oilani hozir ozroq suhbat qilib videolarni mana tomosha qilinglaring. Imkon qadar qo'llaringiz kelsa yordam qilib, hech sharoiti yo'q, juda mana shu qarorxonaga yashashadi. Bir farzandi bilan na dokumentlari ham yo'qotgan hamma narsasini. Buni savob ajrini inshaalloh jannatdan olasizlar, xudo xolasa. Alloh bitta bir tin qilgan ehsonlaringni million qilib qaytarsin. Hammalaringga rahmat. Shuncha poddashga tasizlar. Hozir mana shu qabriston hamma biladi, 4-chi maktabdan orqasidan shuna kelganda shu yo'lga mana shu qabriston bor, mana shu daryoni yo'q, bu yerga qabriston bor. O'rsan qabriston azaldan. Mana shu yerga hozir oldin yashab ketishgan, farzandi shu yerga tug'ilgan, mana hozir ham shu yerga yashashadi. Sharoitlari yo'q, qish kelyapti oldinga. Güzelini bilesler. Ne peçke ne şarayet gördüler. Kullan ki gençe. Kullan ki mesela bitti like bas koyuyla. Şu köpçülük görsün. Kometerin yazıyla. İmkan. Borca. Yordam kısaların. Man. Allah. Sizden razı olsun. Hamamız kursan bölümümüz. İnşallah bu acırı kıyamatke. Olasın inşallah. Çünkü ertemi keçim biz kirledikten manzarımız şiir bölümde. Kabristan bölümde. Biz bundan ötüp hiç çakı bor olmayımız. Topkan boyduğumuzdan. Qabrimiz o'zimizni birga kirmaydi. Shuning uchun ehson qilib qoling birodarim.